Assalomu alaykum. Bugundan boshlab sizlar bilan Pozitron kimyo kanalida milliy sertifikat imtihonlarini yozma savollariga mustaqil tayyorgarlik ko'rishni boshlaymiz. Har kuni bitta yozma savol tahlili kanalimizga tashlab boriladi. Qaysi yozma savol tahlil qilishimiz bu sizlarga bog'liq. Kommentariyada yozma savol tashlasanglar, mana shu yozma savol tahlilini Xudo xohlasa navbati bilan amalga oshirishimiz mumkin bo'ladi. Demak, bugundan boshlaymiz. Hozir yozma savol tahlilini amalga oshiramiz. Yozma savol tahlili bizni YouTube kanalimizda bemalol tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi. Savol quyidagicha: 556-8 gram temir 2 nitrat va misdan iborat aralashma ochiq havoda qizdirilganda massasi o'zgarmay, yakunda hosil bo'lgan qattiq oksidlar aralashmasi yana 556-8 gram tashkil etibdi. Demak, bizda temir 2 nitrat va misdan iborat aralashma bor. Ochiq havoda qizdirganmiz. Ochiq havoda qizdirgan paytimiz temir 2 nitrat parchalanadi. Parchalangan payt temir 3 oksidi NO2 va kislorod gazini hosil qiladi. Ya'ni gazlarning hisobiga aralashmaning massasi kamayishi kerak edi, lekin o'zgarmay qoldi. Bunga sabab mana shu bizdagi mis ochiq havoda qizdirilgan payt kislorod bilan reaksiyaga kirishib ketib qoladi. Bir boshdan yozamiz. Demak, temir 2 nitrat. Kattalashtiramiz, bemalol yozib ketamiz. Demak, temir 2 nitratni qizdiramiz. Qizdirgan paytimiz temir 3 oksidi NO2 va kislorod gazi hosil bo'ladi. Tenglashtirish uchun xo'sh, buni oldiga 4 qo'yib turaylik. Buni oldiga 2 qo'ysak, 8 ta NO2 ni oldiga qo'yamiz. Kislorod soni shunday 1 qo'ysak, reaksiyamiz teng bo'ladi. Endi keyingisi, mana bu misimiz ham havo kislorod ishtirokida reaksiyaga kirishib ketib, bizda mis oksidni hosil qilib yuboradi. Demak, bu yerda mana bu NO2 va O2 hisobiga aralashmaning massasi kamaysa, qo'shilgan kislorodning hisobiga aralashmaning massasi oshadi. Demak, chiqib ketgan NO2 va kislorodning massasi, umumiy massasi qo'shilgan kislorodning umumiy massasiga teng bo'ladi. Shunda o'zgarmagan bo'lib qoladi umumiy massa. Endi to'g'ri olingan oksidlar aralashmasi, demak temir 3 oksidi va mis oksid aralashmasini bu bizda birinchi ish desak, endi ikkinchi ishimiz, keyingi reaksiyani yozaman. Olingan oksidlar, demak temir 3 oksidi va mis oksid nitrat kislota eritmasida eritildi. Nitrat kislota eritmasida eritsak, bunda temir 3 nitrat chiqadi. 3 nitrat va suv. Mis oksidga nitrat kislota qo'shsak, mis nitrat va suv chiqadi. Va bizda masala shartini davom etayotdiki, gaz ajralmadi. Xo'p, mayli. So'ng eritmaga dastlabki aralashmadagi mis miqdoriga teng miqdorda mis metalli tashlanganda NO gaz ajralib chiqdi. Va eritmada kislota qoldiqlari qolmadi. Demak, mana bu jarayonda nitrat kislotadan yana ortib qolgan ekanda, ortib qolgan nitrat kislota bilan biz dastlabki aralashmadagi misning miqdoricha mis qo'shganmiz. Demak, ikkovi teng. Qo'shgan paytimiz yana mis nitrat chiqadi. Endi NO gazi ajralib chiqadi va suv chiqadi. NO gazi va suv hosil bo'ladi bizda. Endi reaksiyani tenglashtirib qo'yamiz. Yuqoridan boshlab tenglashtirib kelamiz. Buni oldiga 2, 6, 3. Bunda buni oldiga 2 qo'ysak bo'ldi. Bunda esa buni oldiga 3 qo'yamiz, 8 qo'yamiz, 3, 2, 4. Xo'sh, endi NO gaz ajralib chiqdi va kislota qolmadi. Hosil bo'lgan eritmadagi mis ionlarini to'liq cho'ktirish uchun yetarli miqdorda kaliy xromat eritmasi qo'shildi. Demak, uchinchi reaksiyamiz bizda, buni pastroqdan yozaman. Uchinchi reaksiyamiz hosil bo'lgan mis nitratga biz qo'shdik kaliy xromatni. Demak, dixromat emas, xromat. Qo'shgan paytimiz bizda hosil bo'ladi mis xromat, mis 2 xromat va kaliy nitrat ajralib chiqadi. Mana yozib oldik jarayonlarning hammasini. Endi bir chekkadan ishlashni boshlaymiz.
Xo'p, bizda aytyaptiki, demak mana bu NO2 va kislorodning umumiy massasi, demak qo'shilgan kislorodning umumiy massasi teng ekan. Mana bu temir 2 nitratni o'zim 4 mol deb olaman. Любой mol olinglar, farqi yo'q. Men 4 mol deb oldim. 4 mol bo'lsa, mana bu temir 3 oksidi bizda 2 mol bo'ladi. NO2 va kislorod birgalikda shunda 400 gram bo'ladi. Demak 400 gram massa kamayganmi? Bu yerda demak 400 gram kislorod gazi qo'shilgan. Buni 2 qo'yib tenglashtirib qo'yishimiz kerak ekan. 32 gram bo'lsa 2 mol mis qo'shganmiz, 2 mol mis oksid hosil bo'ladi. 400 gram bo'lsa qancha desak, mana bu 25 mol bo'ladi. 25 molidan 25 mol mis oksid hosil bo'ladi. Xo'p, birinchi qiladigan ishimiz, birinchi sharti bo'yicha bizda so'ralgan narsa nima? Temir 2 nitrat va misning mollarini topishimiz kerak. Bu mol biz o'zimizning ixtiyoriy olgan sonimiz bo'yicha moli. Buni nima qilamiz? Mana bu reaksiyani biz chetroqga yozib turamiz, keyin ko'chirib olamiz. Xo'sh, birinchi shart. Demak, bizda temir 2 nitrat va misning mollari aniq. Xayolimizdagi molimiz aniq. Aytaylik, bu 4 mol, bu 25 mol. 4 mol va 25 mol bo'lgandagi massalarni topamiz. Buni 180 ga ko'paytiraman. 720 gram kelib chiqadi. Buni 64 gramga ko'paytirsam, 64 25 ga ko'paytirdik degani 64 ni 4 ga bo'lib 100 ga ko'paytir degani. 4 ga bo'lsak 16, 100 ga ko'paytirsak 1600. Bu 1600. Ikkovi birgalikda 2320 gram. Demak, ikkovi birgalikda 2320 gram bo'lsa, 4 mol temir 2 nitrat bor, 25 mol mis bor. Bizda aralashma 2320 gram emas-ku. Bizda aralashma bergan 556,8 gram. 556,8 gram bo'lsa, qancha desak, bu bizda kelib chiqadi 0,48 mol kelib chiqadi. Bu esa 6 mol ekanligi kelib chiqadi. Ana bo'ldi. Bizda dastlabki aralashmadagi moddalarning molini topdik. Nol 48 mol va 0,6 mol. Birinchi sharti ketdi. Ikkinchi sharti qancha nitrat kislota sarflangan? Biz shuni topishimiz kerak. Buni tushirib turamiz pastga. Biz mana bu nitrat kislotalarni topishimiz kerak bo'ladi. Ketdi, shuni topamiz. Xo'sh, temir 3 oksidimiz bizda 0,48 mol. 0,48 mol. Mis oksid 6 mol. Chunki mis bilan mis oksid moli bir xil. Dastlabki aralashmada 6 mol mis bo'lsa, demak qo'shilgan mislar mana bu 6 mol. 6 mol bo'lsa bu 16 mol nitrat kislota reaksiyaga kirishadi. 6 mol bo'lsa 12 mol HNO3 reaksiyaga kirishadi. Bu 0,48 ni 6 ga ko'paytirsak, 2 ga ko'paytirsak 0,96, 3 ga ko'paytirsak 2,88 mol kelib chiqadi. Jami qo'shsak bizda nitrat kislotalarning umumiy moli kelib chiqadi 30,88 mol. Endi 30,88 ni 63 ga ko'paytirsam nitrat kislotaning massasi kelib chiqadi. Bu bizda 40%, 100% ni topsam eritmaning massasi kelib chiqadi. Endi mana shunda qisqartirib ketadigan bo'lsak, 40 bilan 100 ni qisqartirsak bo'ladi 20 ga, bunda 2 qoladi, bunda 5 qoladi. Demak, 30,88 ko'paytirib 63 sonini 5 ga ko'paytirib 2 ga bo'lsam, eritmaning massasi kelib chiqadi. Keyin uni 1,26 zichga ga bo'lsam, eritmaning hajmi kelib chiqadi millilitrda. Keyin 1000 ga bo'lsam, eritmaning hajmi kelib chiqadi litrda. 1,26 ni mana bu virgulni ikkita 10 ga siljitsam 100 ga ko'paytirdim degani. 100 ga ko'paytirsam, mana bundan 100 ni olib tashlayman, 10 qoladi. Endi 126 bilan 63 qisqaradi, 1 ga 2 qoladi. 10 bilan 5 qisqaradi, 1 ga 2 qoladi. 2 2 2 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. 30,88 ni 8 ga bo'lamiz. Hech qanaqa kalkulyatorsiz bo'lamiz 8 ga. 3 ta bor. 8 kere 3 24, 6 68 bitta virgul beramiz, chunki virguldan son tushiramiz.
68 ichida 8 dan bor 8 ta, 8 kira 8 64, 48 ichida 6 ta. Demak, 3,86 litr hajmni egallar ekan nitrat kislotamiz. Mana bu ham kelib chiqdi. 3-sharti qo'shilgan kaliy xromat massasini toping degan. Xo'p, kaliy xromat topishimiz uchun bizga mis nitratlarning mollari kerak. 3 mol bo'lsa 3 mol, 6 mol bo'lsa 6 mol. 3 mol bo'lsa 3 mol, 1 mol bo'lsa 1 mol, 6 mol bo'lsa bu ham 6 mol. Shunda nitrat kislotamiz jami 12 mol. Bu 12 mol ekan. 12 mol. 1 mol mis nitrat bo'lsa kaliy xromat 39, 78, 78 ga qo'shamiz 52 ni 130, 64 qo'shsak 194 gram. 12 molga qancha desak, 12 molini massasi kelib chiqadi bizaga. 10 ga ko'paytiramiz 1940, 2 ga ko'paytiramiz 388, 1940 ga 388 ni qo'shsak 388, 3000, 2000, 388 gram bo'ladimi? 2328 gram bo'ladi. 2328 gram. Taxminan shunaqa bo'lishi kerak. 2328 gram bo'ladi. Demak, mana kelib chiqdi buni ham massasi 2328 gram. 3-sharti ham kelib chiqdi. 4-sharti temir plus 3 ionlarni to'liq cho'ktirish uchun necha mol natriy ortofosfat kerakligini toping. Demak, natriy ortofosfat reaksiyaga kirishi kerak temir 3 nitrat bilan. Molni topib qo'yadigan bo'lsak, temir 3 nitratimiz 0,96 mol bo'ladi. Mana shu 0,96 mol temir 3 nitratga qo'shamiz natriy ortofosfatni. Temir 3 nitrat plus natriy ortofosfat, natriy fosfat. Bizda hosil bo'ladi temir 3 fosfat va natriy nitrat. Buni 3 qo'ysak reaksiyamiz teng bo'ladi. 1 mol bo'lsa 1 mol, 0,96 mol bo'lsa natriy ortofosfat ham 0,96 mol bo'ladi. Javob 0,96. Mana sizlar bilan 43-savol tahlilini qo'ldan kelgancha amalga oshirdik. Nimadir savollar bo'lsa, bemalol kommentariyada qoldirishinglar mumkin. YouTube va Instagram kanalimizga obuna bo'lish yodingizdan ko'tarilmasin. Rahmat, salomat bo'linglar.